Ana dostlar, 2010 yılında Mazda avtomobilimiz 3900'ga narxga sotildi Andijon mashina bozorida. Assalomu alaykum dostlar, vatandoshlar, qadrdonlar. Mana xudo xolasa sizlar bilan uzun bog'imda turibman. Dostlar, o'sha ko'rganlaringdek 23 million pullaring bo'lsa oldindan 1 yildan 5 yilgacha tayyor 2021 40 km yurgan, shundaysiz, zavoddan salonga kelgan Damazlar bor, oyiga 3 million so'mdan avtokredit qilib bo'lgan tayyor vatandoshlar. Yo'qsa ekrandagi nomerlariga telefon qilasizlar da batafsil o'zlari ma'lumotlarni olasizlar. Undan tashqari dehqonlardan 2010-2012 Damazlarni ham taqdim etdik. 2021da yumshab bo'lon, gaz bo'lik, chiqol ham yo'q qilib bo'lganlarni ham taqdim etdik do'stlar. Ko'ringlar, o'z fikringizni kommentariyada qoldiringlar. Vatandoshlar, mana bog'imizda kelinchak barmoq, damiski parishka uzumlarimiz bor. 40 gektardan 1 gektar, 2 gektargacha xudo xolasa. Undan tashqari semeranka olmalarimiz bor. 10 avgustdan 20 avgustgacha sotuvga tayyor bo'lib, chiroyli bo'lib yetilib qoladi. Ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar. Bog'imizni manzillarini sizlarga taqdim etamiz. Kelsalaring, kelishgan holatda savdolarimizni pishirib, sizlarga berishimiz ham mumkin. I do'stlaringizga ham bir ulashib qo'yinglar, sizlardan eshitmay ketmaydi. Mana hozir uzumimizni ko'rdilaring mana. Endi olmalarimizni ham ko'rasizlar. Mana yurtdoshlar, sizlarga aytganimdek, semirenka olmalarimiz mana o'zlaring ko'rib turibsizlar. Bunaqadan ancha bor vatandoshlar. Kamida o'zimizni shu 40 sotidan 10 tonna chiqadi, xudo xolasa. Undan tashqari qo'ni qo'shnilarimizda bor, mana yonimizdagi bobo akalarimizda, ulardan ham kamida 10 tonnadan chiqadi. Qiziqqanlar o'sha aytganimdek, ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar, xudo xolasa uchrashguncha. Do'stlar, yangi menga kerak edi. Mana shu tayyor deb bormikin 2021larda ham deydigan bo'lsalar, mana tayyor 2021 1800 km yurgan. 1800 km. Buna kishiro yumshab bo'lganda holatlar yangi holatda. Hop, 65 tane termometrdan gazlari bor. Ip bonusda shunga qilib qo'yilibdi. Endi salon qismlarini ko'ringlar do'stlar. Avtomobilimiz eshigini yonlarida. Hop, stoykalarda ashifkalari bor. Sidinalarga yangi chexollardan kiydirib qo'yilibdi barchasiga. I zavodskiy magnitofon, torpedalanishli chexollari aytilganda 1812 km yuribdi do'stlar. Va rullarga mana bunday qilib chexollar tikib qo'yilgan. Lilonim polilar umuman xotira olmasiz bo'laveradi. Yilidan ham xotira olmasiz bo'laveradi. Bundan yangisi yo'q, 21 ekan o'zi. Hop, zapasiya bo'lovlarimiz ham bor ekan aka. Qalpaylari, do'stlar, mana buni qarang, damkirat, balon kulichlari o'z o'rnida va salonni ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Aka, buni o'tkazib olamizda endi o'zimizga. O'zimiz firma. O'zlaringiz firmalaring. Kutayotgan qiladi. Qanaqadan qilib bera olmaysizmi bankni? Bankga qilib bera olmaysiz. Qancha puli bo'lsa aka, bankga berasiz. 6000. 5000. 3-4 million pul bo'lsa bank bo'lmaydimi aka? 5-6 million bo'lsa bankga beraverasiz. O'zi narxini qancha so'rayapsiz aka? 84. Kami bor. Xo'p bo'ladi. Aka, real xaridorlar bilan naqdga bo'lsa, bittada sanab ketishga 77 atrofida. 8 mingga bermadik. Do'stlar, akamizdan bir batafsil ma'lumotni olasizlar. 2021 1800 km yurgan, yumshab bo'lgan, gaz bo'lgan, do'g'risi chexol bo'lib, ham yo'q qilib qo'yilibdi. Shuni bitta generalni qilib olsangiz bo'ldi. Telefon nomerlaringiz? 93 062 11 10 raqamiga telefon qilsangiz, xudo xolasa problemalarimiz yechilib ketadi. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi avtomobilimiz mana Andijon mashina bozoridan 2019-yil, xudo xolasa oppoq rangni o'zlaringiz ko'rib turganlaringdek, bir qator ko'rib bahosini beraverasizlar. Hop, balonlarni yoniga bormasdan mana 13 diskka balonda holatlari ham yaxshi holatda, yangi deb turibdi do'stlar. Xudo xolasa bexotirlar ancha xizmatingizni qiladi. Mana bahosini beringlarchi. Kiraskalari qanday buni? Ana do'stlar, kiraskalari ham toza. Avtomobilimiz eshigining yonida stoykalarda polni tashrifkalar bor, sidinalarda salafarlar bilan zavodskiy holat turibdi. Lilonim, polik va mana oldi shoklarning holatlari 2019-yil 34 ming km yurgan zavodskiy magnitofon, torpeda qismlarining holatlari, rullari ham o'ziniki mana. 34 ming qololar yurganlari ham. 65 tali termometrdan gazlarimiz, i orqa stofaralari ham originalida. Mana zapaska balon bor. Hop. Va mana pol qismlarining holatlari. Yonchoklari bilan. Buni endi kraskasini toza deyapsiz, yurgani halol deyapsiz. A bo'lmasa buni hozir mo'zdan ham so'ramasak, i boshqalarini so'ramasak ham bo'lar ekan. Narxini qancha so'rayapsiz? Narxi 7300 dan chiqib beradi. 7300 dollar ozgina kami bor, xudo xolasa real xaridorlarga narxga bitta desa nashga. Chiqib beradi. Nechami? 67 ga bering, 68 ga bering. 69 ga bering bo'lmasam, naqdga bir telefon qilib ko'rsin. Kelishamiz. Valent batareyalari
2 oygacha. Do'stlar 2 oygacha qancha pul ish bo'lishidan qadam uzamandingiz, xudo xolsa kelishimni o'radi. Ungacha lekin prostoy dokument yurib turadi. Dokumentdan muammosi yo'q. Telefon nomerlaringiz. 90 93 90-chi 250 250 74 12 raqamiga telefon qilib, mana o'zlaringiz batafsil ma'lumotni olasiz do'stlar. Ko'ringlar 2019-yil 34 000 kilometr yurgan toza. Do'stlar, davom etamiz. Mana navbatdagi avtomobilimizni xudo xolasa sizlarga taqdim etishdan. Xo'p, ilohim to'xtamaylik. 2014-yil deb o'tilyapti. Ravon brendlarda turibdi ushbu Damas avtomobilimiz. I to'rtta balonlari ham unaki shiroq yumshoq balonda. Mana holatlarini ko'rib o'zlaringiz bahosini berasizlar. O'rta holatda turibdi. Xudo xolasa bexavotir, hali ancha xizmatingizni qiladi. Endi salon qismlarini ko'ringlar do'stlar. Avtomobilimiz eshigini yoniyu stoykalarda shifkalar bor, sidinalarda chexollari va 5-talik korobka. Maytaforlarimiz va torpeda qismlarining holatlari. Aka, 2014 225 000 kilometr yuribdi. Xo'p, nilonim polilari va vatandoshlar, mana oldi chokilari ashrifga bo'lgan. Mana o'rta chokilarini holatlarini ko'ringlar buni. Xo'p, qani arqa stoplarimiz originalda. 65 talik temir metan gazlarimiz bor. Mana pol qismlarini ko'ringlar endi buni. 2014-yil ekan. Do'stlar, ayoq qo'y. 2014 da chiqqanlari super variantida aka. Buni motorlar asoslari. Yo'q, moz korobka motorlari zo'r. Oh, bizga nasib, bizga nasib qilsin, bizdan Damazlarda minib yuraylik, maza qilib. Bozorma, bozor. Aka, moz ovozi yo'q ma'hal? Umuman yo'q, xolosa. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 5700 dan dichot beramiz. 5700 dollardan ozgina o'tib berilardi. Kraskalari qanday aka? Orqa kapotda petno bor. Arqa kapotda petno qolgan joy toza. Teshitirib olaveradi. Ha, bo'larsiz, deyib xolaga ustozga bo'lib. Aka, naqd pulimiz bor aka. Endi bundayda, siz meni tanishmasiz, men sizni tanishmasmanda, bunday olib qaraganda, shitir dangalik gaplashaylik. Aka, 5300 beraylik. Aka. Ey, assalomu alaykum. Aka, charchamasdan. Rahmat. Bardam aqvodingiz tinchmisiz aka? Aka, go'zal naqd bo'ldimi? Yo'q, yo'q. 54 yarim berishyapti beryapman. 55 ga berasizmi aka? 55 ga bo'lsa bera olaman. Berasizmi? Narxsanasi berasizmi aka? Do'stlar, mana 2014-yil 235 000 kilometr yurgan bitta arqa kapotda petnosi bor deb o'tilyapti. Naqdga sotiladi. Xo'p, 5500. Bo'lari. Oxiri. Xo'p, dokumentda muammo bo'lmaydi. Yo'q. Telefon nomerlaringiz? 93. 443 53 15 15 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz do'stlar. 2014-yil. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan xudo xolasa tayyor bankka imkoniyatlari bor, naqd pulga savdo bo'ladiganlardan taqdim etamiz. Xo'p, navbatdagi birinchi avtomobilimiz mana 2021 maka bu? 2021 salon holatda. Balonlarimiz mana holatlari yangi holatda, o'sha zavod balonida kelgan holat bilan turibdi. Changlarni qaranglar do'stlar buni. Ay, davat mana barchamizga nasib qilaversin. Yurgani 42 km. Yurganlari 42 km do'stlar, hech nima qilinmagan mana. Sidinalarda salafanlari ham xudo xolasa o'z holatda turibdi mana. Torpeda qismlarini ko'ylab vatandoshlar, magnitoforlarimiz ham zavodskoy holatda, yurgani ham 42 km xolos. Bozorga kelib xolosda bu. Mana vatandoshlar, zapaska balonlarimiz ham o'z o'rnida turibdi va mana ortidan ko'rinishi xudo xolasa. Hozir bir qator bir ko'rib akamizdan batafsil ma'lumotlarni olamiz. I kreditga qanchaga beriladi? I qanchaga bo'ladi xudo xolasa? Mana hozir ushbu videomizni davomida ko'rib o'tasiz. Aka, mashinani narxi qancha? Narxi 78 million. 78 million. Xo'p. Oldindan to'lovimiz. Oldindan to'lovimiz 23 million 500 ming. Ana do'stlar, 23 million bu degani 2 ming dollar atrofida. Ha? 2 ming dollar atrofida mana boshqa to'lovni bersak, xo'p, necha yilgacha aka? 1 yildan 5 yilgacha. 1 yildan 5 yilgacha to'lov qilib chiqarib beriladi. Oyiga o'rtacha holatda qanchadan to'g'ri keladi? 3 milliondan. Ana o'rtacha 3 milliondan to'g'ri keladi vatandoshlar. 2021 42 km yurgan xolos. Salondan, shunday zavoddan mashina kelgan bozorga 23 million pullaring bo'lsa, 1 yildan 5 yilgacha bank imkoniyatlari bor. Xo'p. Telefon nomerlaringiz? 90-lik 540 0005 raqamiga telefon qilsalaring batafsil ma'lumotni olasizlar. I batafsil yanada asosiy kerakli javoblari kerak bo'lsa sizlarga akamizga murojaat qilsalaring. Bundan boshqa mashinalar ham bor aka. Qanday mashina bo'lsa bo'laveradimi? Spark ham bor. Xo'p, mana do'stlar, Spark salaring Spark bor, Damas salaring Damas, Captiva salaring Captivalarda ham imkoniyatlari bor. Ekranda ham nomerlarga telefon qilsalaring bo'ldi. 23 million to'lasalaring bo'ldi. 1 yildan 5 yilgacha xudo xolasa tayyor bank qilib chiqarib beriladi.
Devam etmez mi? Nöbetteki avtomobilimiz Andijon Moshina Bozoridan 2019 yıl. Doğrusu bir qator ko'rib, bahosini berib olasizlar. Xo'p, klassikalari qanday ekan buni? Tozami? Rektopkasi ham yo'q. Do'stlar, to'rtta balonlar mana, 12 kishilik yumshoq balonda, holatlari ham yaxshi holatda, zavodsko kapaylari bilan turibdi. Hop, salon qismlarini ko'ringlar do'stlar. Sidinalarda chexollari, eshigini yonida maxsus stoykalarda ashifkalari bor. Hop, rullar o'ziniki, yurgani 26 000 km yuribdi. Zavodsko magnitofondan o'zgartirilgan 5 tali korobka va torpeda qismlarini holatlari mana vatandoshlar. Lilon ham polilari o'z o'rnida va mana oldichoklarning holatlari. Xudo xolisa mashina bo'lgandan keyin balon alishtirgani ham Lilonim chexol poli qilgani ham hojat yo'q. Yurgani halol 26 000 ga. Xo'p, 65 tali temir metan gazlarimiz ham o'z o'rnida turibdi. Va mana avtomobilimiz orqa stoforalari ham do'stlar originalda. Xo'p, orqasi bekiq. Ve bana bu yandan görünüşler, umumi halatta, xudo xolasa. Aka, mashinaning kraskasi yo, rex topkasi ham yo'q deyapsiz-da buni. Bu narxi qancha turyapsiz? 7700 dollar, kami bor xudo xolasa. Bu Xo'p do'stlar, men yana boshqatdan yaxshi eshitmay qoldim-da. 7700 dollar kam bor buni? 7700 kam bor. O seriyozni 2019 diye? Ha. Kam aytib beramiz endi kelib yuraversin. Bo'ldi, naq pulimiz bor. Men kam so'rgan xaridor. 6700 dollar. İşte, bitta hozir olib ketsa xudo xolasa danga. Chet yuboroqda. 68 atrofi. Yo'q, yo'q. 7 ning tepasida bitadi. 7 atrofida ham ko'ring, bir telefon ko'rsin-chi. Yo'q, 7. Bu narxlar ko'tarib qoldimi deyman, asrasi Andijon mashina bozorida. O'ta tiniq. Tatana yurganlari halollar. T-shirtlari natarsda tursa nuradi. Dokumentda muammosi yo'q. Do'stlar, o'ylamanglar, yetin tevasi ekan deb. U ko'ngil joyturish hojati yo'q. Telefon qilsangiz, balkim sizniki naqd bo'lsa, sirat pastga tushib beradi inshaalloh, nasib qilsa. Dokumentda muammosi yo'q deb o'tilyapti. Telefon nomerlaringiz? 97-lik 964 7001 7001 raqamiga telefon qilsalaring mana akamiz o'zlaring batafsil ma'lumot olasizlar. 4000 pullari bo'lsa variantga chiqadimi? Ana bo'lmasam 4000 pullaring bo'lsa variant ham imkoniyatlari bor xudo xolasa. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi avtomobilimiz mana xudo xolasa 2020. Endi bir pog'ona o'zi tevaga ko'tarildi do'stlar. Bunisida putlarimiz bor, i4 balonlari, o'rnish diska balonida holatlari ham yangi holatda. Nexus 3 qalpaylari bilan turibdi vatandoshlar. Xudo xolasa mashinani olgandan keyin 2 yil balonga rasul qilmaysizda. Endi salon qismlarini ko'ringlar buni. Avtomobilimiz mana eshigini yonlarida, stoykalarida ashifkalari bor, 5 tonasiga pardalargacha qo'yib qo'yilgan, mustidinadagi chexollarni qaranglar, ko'jallas materiallardan chexollari ham o'z o'rnida. Xo'p, Lacetti barlarimiz, zavodsko magnitofonlarimiz va torpedalar ustida chexollar mana do'stlar, yurgani 12 000 km yuribdi. Lilonim qilingan, bitta kupoli tashlab olsangiz bo'ldi. Va mana oldichoklarning holatlari, xudo xolasa mashina ideal holatda turibdi mana. Xo'p, damkratlarimiz bor, balon kirishlari ham o'z o'rnida. Zapaska baloni ham bormi? Yo. Ye? Yangi mashinada ya? Yangi balonga zapaska. Xo'p do'stlar, mana. Pollarning holatlarini ko'rib, o'zlaringiz bahosini berib olasizlar. Va salonning ortidan ko'rinishi umumiy holatda 2020 12 000 km yurgan yumshoq balon, gaz balon, xudo xolasa, dokumentdan muammosi ham yo'qmi? Yo'q. Kraskalari ham toza. Toza. Buni narxi qancha? 8200 kelishadi. 8200 dollar kami bor, xudo xolasa. Naqd dehqonlarga bugun bermaganingiz bo'lgandir. 77 so'rashdi. 77 ga bermay turibsiz. Vay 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 do'stlar, 7700 ga bermayapti o'zi mana. Tayyor holatda o'zlaring to'g'risinasizlar. Endi 7700 berganlar ketdi. Naqdga shuni atrofida bir telefon ko'rsa bo'ladimi? Kelishamiz. Nima deysiz? Gaplashib ko'raveramiz. Bir 4000 pulli bo'larga variant imkoniyati bormi? 5000 ga. 5000 ga bor. Do'stlar, 5000 ga variant imkoniyatlari bor ekan, qanchagacha? 5-6 oygacha imkoniyatlari bor. Telefon nomerlaringiz? 97-lik 964 7001 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz vatandoshlar. Dokumentlardan ham hech qanaqa muammosi yo'q, mashina ham tiniq, bexavotir tekshirtirib notariusda keyin pul sanayverasizlar vatandoshlar. O'zi mashina qasdan oqtaryotgandingiz aka, mana 2017 yil 45 000 km yurgan, kraskalari toza, tekshirtirib olaveradi. Xo'p, vatandoshlar, to'rtta balonlarimiz 12 kishilik yumshoq balonda, holatlari o'rta holatda, zavodsko kapaylari bilan turibdi mana. Salon qismlarini ko'ringlar. Salonlarimizda, sidinamizda chexol yo'q, zavodsko holatda salafanlari bilan, lilonni ko'rmagan. Xo'p, va oldichoklarning holatlari. Arqaga bu 17 ga 18 mi? 17-18, chunki mayda knopka yo'q ekan-da orqa kapotdagi. I magnitofonlarimiz, Matiz magnitofonlardan torpeda qismlarining holatlari, yurgani aytilgandek 46 000 km yuribdi, xudo xolisa. Va 65 tali temir metan gazlari ham o'z o'rnida mana.
Bu avtomobilimiz bana ortadan görmüştü dostlar. Arka stop faralarımız originalda turibdi. 2017'de çıkanlar super variantları da. Arkada oynar deriyorlar var. Ve bana pol kısımlarının halatları. Bir qator ko'rib bahosini berasizlar xudo xolasa. Aka, kraskasini toza deyapsiz buni. Xudo xolasa hech bo'lmasa mosdan so'rab qo'yinglar. Endi motorlar korobka motor zo'r. Mos korobka motorlariga zo'r. Dokumentdan muammo ketmaydi. Narxini qancha so'rayapsiz? 6800. 6800 dollar kami bor. Aka, bugun bermaganingiz bo'lgan bu. 64 deyapti. Aka, shunga berib yuboraylik. Naqdga bo'lsa aka, bir telefon ko'rsin, gaplashib ko'ring. Chitirga. Gaplashib ko'raveramiz. Variant yo'llarichi? Bir oraya gel, lakin ajdan nasıl var? Bartir imkanatı şey. Var. Hop, telefon numaralarınız. 93'li. 062. 062. 11 10 rakamıyla telefon kılıp, akamızdan batafsil malumatını alası dostlar. 64'e 1 metre tükken, şimdi şuna kadar bir bağlan. Gör orasılar da 2017. 46 bin kilometre yürüyen toza vatandaşlar bana. Dostlar, devam etmemiz nabattaki avtomobillerimizi 2010 yıl. Uşa sizler sonra gelindik. Dekon bab, pülü yengi rakı da halası. Aki kraskeler kendi? Kirli ozman kapotta var. Kirli ozman kapotta var. Kogun cahit oza. Fişetli rol uğradı. Hop. Ana. Motorda rasfotları çek ya bunu. Motor rasfotları yok. Kutta balonları, ön akışı rokü yumuşa balonda. Halatları hem peşli yengi diye türüptü bana dostlar. Hop, şimdi şunu kakılmadan. 2010 yıl. Şimdi salon kısımlarını görüyorlar dostlar. Sizin aslında çikolları var. Arkada işte oyna perdeleri, stokelerde, şifkeleri. Beşterli karabke. Oşa zavası kömeğin tafında yürüyen 460 9000 kilometre yürüptü. Rullar hemen amında çikollardan tikilgen. Lili olumlarımız halatları yenge halatta. Ve hemen aldı çakılarını görüyorlar dostlar. Motorda rastlıklar yoktu bütüle. 65'lik temir metan gazları var. Ve hemen ortadan görünüşü. O 2010'da çıkanları, Supra variantları dostlar. Hop. Yön çakılarını görüyorlar bunu. Ve hemen pol kısımlarını halatları. Aki Mustafa Zahar kendi eke maşınlarını? Mustafa doğuşu yok. Aki Natalis'te huda olsa pırsana oramızda huda olsa bir hava atar. Nakhını kendi soru yapsın? 4800 dolar. Kami var? Aki bilme geniz bu geldi. Töre alemin yemeği var. Aki çüçü verin töre yarımda. Nakhı ki aki. Bir telefon görürsün. Şitir bitti de sana alıp geçiş ki. Dostlar Turiyan Tevar aldı bütülü yaptı. 4800 dolar hakanı bu araken. Hakanın mücceler 213'ü veremedi Türk'te de ama. Hake, takmitten bomba bu muydu mi? Yok yok, takmitten bomba bu muydu. Telefon domilleriz. 91'li. 605. 47. 47 rakamı telefon kılı bana. Ve tafsil malumatını alasın. Bu dağası bir havatır körüp, teşirip. 2013 yılıken motorlayan rasutları yoktu bütülü yaptı dostlar. Dostlar, kadır dağlar bana. 2012 yıl. Ushbu Damas avtomobilimiz xudo xolasa o'ylaymanki arzonroqlaridan mana. Shuni olasiz, generalni qilasiz, minasiz. Aka kraskasi qanday buni? Kiriloda bor. Arqa kirilodami? Chekiriloda. Aha. Mashin kapotida mana vaziyatda. Aka kapotdi mashin joyiga o'tgan holat. Qolgan joylar toza aka. Xo'p. To'rtta balonlarimiz 13 diska balonda holatlari ham o'rta holatda do'stlar. 65-lik temir metan gazlarimiz bor. 2012 yil aka bu. 2012 yil. Endi salon qismlarini ko'ringlar do'stlar. Eshigining yonlarida stokelarda shifkalar bor. Sizning orasida chixoliyu, it to'shachasi yo'q, salafanlari ham o'tiryapti nomaganda bu. Mana magnitofonlarimiz va torpeda qismlarining holatlari. Aka yurgani 117 ming o'zinikimi? Yo'q, almashgan. Ha, bir 200 ming bordir bo'lmasa? 25 ming. O'n qaranglar do'stlar. Ha, aka, halola deb qo'ysa nima bo'ladi, to'g'rimi? 225 ming kilometr yurgan deyapti. Lilonim, polilarning holatlari va mana oldichoklarini ko'ringlar. 2012 yil. Aka, motorda rasvodlari qanday mashinani? Rasvod yo'q, karobka zo'r, mosta chicha bor. Mosta ozgina bor. Mana. Ko'ring mana. 2012 yil. Mana yonchoklarining holatlari do'stlar va mana pol qismlarining holatlari. Mana do'stlar. Mana taralari yaxshi holatda lekin va salonning ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Do'stlar, super variantda chiqqanlardan 2012 yillarda aka narxini qancha so'rayapsiz? 52 so'rayapti. Kamini qilib beramiz, naq bo'lsa. Ana do'stlar, 5200 dollar deyapti. Naq bo'lsa kamini qilib beramiz deyap. Aka, sir bo'lmasa bermaganingiz bo'lgandir mana bu. 47 ga bermadingiz uka. 47 ga bermayapsiz. Aka, berganlar ketdi-da. Shunga berib yubormaymizmi naqga bo'lsa? Chicha bo'lsa berib yuboramiz. Chicha qo'shilaman aka. Variant qilib bermaysizmi? Bankga beraman. Ana, aka, bankga qancha pul bo'lsin bunga? 1-2
2000 bo'lsa, qo'ylarni olaman. Seriyoz, 2000 bo'lsa chiqaveradi. Do'stlar, mana 2000 pullaring bo'lsa, 2012 yildan Damas avtomobilimizni bankka borasizda, shu nomingizga yetadi, qolganini bankdan olib akamiz rachot qilib qo'yasiz, keyin oyma-oyga bankka to'lab yuraverasiz, xudo xolasa. To'g'ri kelsa 200, 1150 dollar atrofida to'g'ri keladi-da oyma-oyga. Xo'p, telefon nomeringiz? 93 yil. 782 782 4434 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Dokumentdan muammolar bo'lmaydimi? Xo'p, bo'ladi. Mana do'stlar, ikkovi ham bo'laveradi o'tilar. 2012 yil mashinamiz. Xo'p, assalomu alaykum vatandoshlar, qadrdonlar. Mana xudo xolasa videolarimiz oxirigacha ko'rib keldingiz degan umiddaman. Barchalaringa rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xolasa Qo'qondan ham xuddi shunday qilib videolar taqdim etamiz. Ko'rib boringlar, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring.